To'plangan barchasi Forgob bilim yurti idoriy ishlar bo'limi xodimlari. Ular o'z maoshlari ro'zg'or xarajatlarini qoplamayotganidan shikoyat qilishadi. Bizlarning xossimiz davlatdan, xususan rais jamg'urdan shuki bizlarning maoshimizni izofa qilsin. Koribiz behat ko'p, hujum koribiz ko'p, ammo maoshimiz kamda. Xohon biz shuki bizlar maoshimizni izofa bo'lsin. Qimmat bir bo'juvni 2200 rupa bo'lganda, behi behat qimmati bo'lganda, ammo maoshimiz kam kifoyat qilmaydi, guzaron bizga yetmaydi. Tarhi afzudi va yakson sozi maoshot qormandon xizmatiy namoyishchilar o'z talablari inobatga olinmagunga qadar tarqalmasliklarini ta'kidlashadi. Kelsinlar bir qaror bersinlar, bir uyga 5 avlod, bir ota, bir ona 7 kishiga chiqsinlar bozorda arzob qilsinlar. Qaniki shu 7 nafar qancha pul bilan, qancha oziqa bilan shular hayot kechira oladi? Chiqsinlar mana shu bir oyga mosbasini qilsinlar. Mana shuni asosga agar xohlasalar kormand ishlasa, agar xohlasalar idora ishlab pesh ketmoqchi bo'lsa, mana bu bir peshnahod meni odrasimdan. Ammo namoyish talabalar va bilim yurtga boshqa ish bilan kelayotgan odamlarning noroziligiga sabab bo'lmoqda. Barabar bir hafta bo'ladi, shimshirga palj bilan nima qilmaydilar, ishimizni ijro qilmaydilar, bahotir ketishib qilibdilar, maoshlari kam ekan. Har biz bizlar 50-50 rupiyalik pul berib bu yerga kelamiz, oxir ham ishimiz ijro bo'lmaydi. Hisob qori qilganlar asamiz sargardon, gor panzayga boramiz, goydashga. Biz ham yaxshi yordam biz Obojon kasoyikka xora zo'ratlan kelgan tarki diga do'sti biz aytilam. Mana shunda o'tanlarga zinagri qilarlar. Bir haftadan ham avam nisbatan soda guzishdanganda behi batarafi manfi ya'ni sauda bilim yurt mas'ullari namoyishchilarni haqli bilib va bu muammo hal etilishini ta'kidlaydi. وزارت مالی افغانستان کیل دن با قوز کارمن لرگه و کارکنان خدمات سگه و شای امتیاز لنه قایل بوده که باید امسان سازی امتیازه تمام وزارت خانه لگه بردائی بسه که متاسفانه اون دا بلمه قالده بلر هم حقنه طلب کلگن بکن و بو بزنه استقبال کلابیز بخاطر بو که حق طلبلی بلمسن ها اما وزارت لگه باید بردائی بسن در صورت که وزارت مالیه و امتیازم برخوردار بلنده وزارت تحصیلات عالی هم باید برخوردار در صورتی که بلمایده باید وزارت مالیه هم اوندن برخوردار بلمسن بنده اعتراضلر نه فقط فاریاب بلکه تخارده هم یلگه قویلگن